Qaranglar, shuncha pul, mana shu okaga. Assalomu alaykum. Dodam bir minutga maylim. Agar siz Temur Muratga подписка bosib, Temur Murat подписка bosgan homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu pulni 15 million beramiz. Va like bosgan bo'lsangiz, oxirgi 10 ta videodan bittasiga 1 million beramiz. Temur Muratmi? Tekshirib ko'ramizmi? Aha. Tanidingizmi manimcha, aka? Tanidim, tanidim. Bering, aka. Bering. Aka, siz like bosgan bo'lsangiz bo'ldi, aka. Подписка bosilgan, gap yo'q. Homiylarimizga подписка bosgan bo'lsangiz 23 nafar 15 million beramiz, aka. O, aka shartlarni bajarib yurar ekan. Oy, xavfli odam. Aka qarang, gap yo'q. Va hammasiga bosganingizda 15 million hozir o'zida berardim, aka. Voy, onalarimizga gap yo'q lekin, aka. Qarang, 10 tasidan bittasiga like bosgan bo'lsangiz 1 million, ikkinchi, uchinchi likelar bo'ladi-yu misol, ularga yana 100 ming so'mdan qo'shib beraveraman. Tani ketdi. Bitta like chiqib qolsa 1 million shunda oladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oy, aka. Qarang, homiylarimga подписка bosgan ekansiz. Nima uchun like bosmagansiz aka videolarimga? Bosganman. Aka, o'laygan mana shu qarab keldingiz menga. Tanidim-da, mana shu подписчик kim dedim-da, shuna borib atiy oldim sizga. Lekin gap yo'q, aka, sharti yarim bajarilgan, lekin like bosilmay, подписка uchun rahmat, like bosib yursangiz, xudo xolasa yana ishtirokchi bo'lish imkoniyati sizda bo'ladi. Charchamang. Charchamanglar, qolib, yaxshilaninglar. Voy. Do'stlar, qaranglar, ozgina qoldi do'stlar. Bir dona like bosganlarda 1 million so'm olardilar. Shu imkoniyat kimda bor? Albatta sizlar videoni ko'rib tursa, sizlarda bor. Shu videoga tezlikda like bosinglar va homiylarimizga подписка bosmaganlar, подписка bosib qo'yinglar. Qani go.